telefon tuzatadigan bir do'stim menga shunday hikoya qildi bir kuni men har doimgidek telefonlar tuzatib o'tirgan paytim oltmish besh yoshlardagi bir onaxon qo'lida telefon bilan yonimga kirib keldi va telefonni menga uzatib o'g'lim mana shu telefonni bir ko'rib bergin nimagadir ishlamayaptimi deyman deya telefonni menga berdilar men telefonni ko'rdim lekin hech qanday kamchilik topi onaxonga shu so'zlarimni aytib telefonni qaytib berdim onaxon ko'zlarida yosh ila unda nega meni farzandlarimdan telefon kelmayapti deya yig'lab chiqib ketdilar e <Sessizlik> azizlar ota bo'lmay tushunmaysiz otangizni ona bo'lmay tushunmaysiz onangizni havolarga sarf etmaysiz kuchingizni ado eting sizurchingizni ziomusic <Sessizlik> nuqta com taqdim etadi